Qaysi bir ayol bolalarini uyda o'tirsa, bolalarini uyda o'tirsa, bas u jannatda men bilan birga bo'ladi. Uyda o'tirgan nima qilgan? Bolalarning tarbiyasi bilan shug'ullangan. Erini xizmatida turgan, uyini saranjom sarishta tarab yuvib o'tirgan, erini xizmatini qilgan, bolalarning xizmatini qilgan, uyini parvarish bilan o'tirgan ayol, uydan chiqmagan ayol jannatda men bilan birga bo'ladi deyapti. Uyda o'tirsa, birodarlar, ko'chama-ko'cha yurmasa, kuni qo'ni-qo'shninikida o'tmasa, bolalar ko'chada och qolib ketmasa, serial tayda o'tirmasa, g'iybat qilib ko'chada o'tirmasa, o'tgan ketgan erkaklarni tomosha qilib o'tiradi erkak eshik tagida ayollar. Yo mahallada bir narsa demaydi. To'rtta, uchtasi chiqib olib o'tirishadi. Xudoga shukr, hozirga ozayib qoldi bular. Lekin bor hali ham. Bor. Bu ayolni payg'ambarimiz jannatga kiradi men bilan demayapti. Uyida o'tirgan ayolni deyapti. Uyiga o'tirgandi. Ayol kishini eng katta g'ami erini roziligi va farzandlarining tarbiyasi bo'lishligi kerak. Chunki bu mana shu ayol uchun eng ulug' ish. Agar ayol kishi ona bo'ldi, birinchi g'ami erini roziligi bo'lsa, g'ami farzandlarning tarbiyasi bo'lsa,